Assalomu alaykum Pultovar uskunalar kanali a'zolari. Bugun biz sizlarga yana bir ajoyib turdagi uskuna bo'lmish sushilka apparatlarini ko'rsatamiz. Bular suxafrukt, ya'ni o'zimiz tilda aytganda turshaklarni ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan. Xo'p, bu apparatimizni quritish mumkin bo'lgan mevalar turlariga keng assortimentda hamma narsa kiradi. Ya'ni aytaylik, hozir mana sezoni kelyapti, уже o'riklar pishyapti, o'rik qoqi, shoptoli qoqi, sliva qoqi, любой narsani xullas quritsalaring bo'laveradi. Biz sizlarga eng kichkinasi mana 12 talikdan boshlab, xudo xolasa, nima yerda yopiq ekan, yangilar bular, salafani ham yittilgan emas. Mana pachkasini buzib ko'rsatib beramiz sizlarga. Ko'rib turganlaringdek, bu 12 ta patnisligi bo'ladi, 12 ta qatori bo'ladi. Ko'pchilik buni biz patnisda aytamiz, ko'pchilik har bir patnisi 1 kilodan oladi deb 12 kilolik deb aytishadi. Bu 20 taligi bo'ladi. Ko'rib turganlaringiz mana ikkita ushagicha bo'ladi. Bunda 20 ta patnis sig'adi. Har bitta apparatimizni o'ziga yarasha bunaqangi qo'shimcha patnisi bo'ladi. Ya'ni bu nimaga qo'yiladi? Eng tagiga qo'yib bo'lsa, namini, ya'ni qurigan suvlarini boshqasi mabodo tushsa, shulardan ishni to'playdi. Lekin aslida bu ispareniya qilib hamma suvni chiqarib yuboradi. Shu tarzda qoq qilib chiqarib beradi. Quyoshda, misol aytaylik, eskidan ota-bobolarimiz mayizlar quritishgan, o'rik quritishgan, o'sha optoda turib qurigan narsani hozir yangisi gigiyenikli, toza pokiza bo'lib, mashina ichida qurib beradi. Chang tushmasdan, boshqa bo'lmasa shunda quriydi. Keyin o'zidan hammasidan shunaqa kitobchasi va ruchkasi chiqadi. Shu ruchkasini eshigiga qatirib qo'yib ishlatsa bo'laveradi. Xo'p, bu apparatlarimizni hozir aytib o'tgandek 12 talik, 20 talik, 30 talik, har biri bitta-bittadan eshik yo'li ochiladi. Bularda tevada o nimasi turibdi, displey turibdi. Har bir qatorini отдельно ishlatsa bo'laveradi. Ya'ni siz aytaylik, bir eshigiga olma, bir eshigiga o'rik, ikkinchi eshigiga aytaylik mayiz solgan bo'lsangiz, hammasini qurish vaqti va gradusi har xil bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'sha tevadagi knopkalar orqali har bir qator uchun отдельный vaqt va albatta gradusini belgilasalaring bo'laveradi. Bu anchagina qulaylik yaratadi. Bir apparatda o'zida 3 xil mahsulot ishlab chiqarishga imkoniyat yaratib beradi. Endi bu pastdagisi bu ikkita eshikli bo'ladi. Har bir eshik nimasida 15 ta patnisi bo'ladi. Ya'ni bu 32 talik. 16 tadan ekan. Har birida 16 tadan jami 32 ta patnis bo'ladi buning ichida. Bu tevadagisi har birida 10 tadan jami 30 ta bo'ladi. Shuncha mevani bemalol quritsa bo'laveradi. Mana bu yerga olib kelingda yaqinroq funksiyasini bitta tushuntirib beradi. Tevada ekan. Mana bundan xuddi shunaqa tevasi bilan pastda отдельно ishlab beradi. Tevadagi knopkani buni eziladi, bu eshigiga o'tadi. O'tib turib, mana o'zi yozib qo'ygan upper time, temperatura. Buni ezganingizdan keyin bu orqali plus minus qilib faqat temperaturasini kirgizaverasiz. Bu tevada eshikniki. Up degani tevaniki, mana lowerlar pastki qism uchun mo'ljallangan. Temperaturasi timeri pastki eshikniki. Bunisi tevaniki, tevani temperaturasidan vaqti bo'ladi. Hozir biz kichkinasini ishlatib ko'rsatib beramiz. Xo'p, eng kichkinasini olaylik, bu tomonga 12 talik bo'ladi. Mana bu yoqqa olib kelaverdik. Bu juda ham ajoyib, yengil, bitta qo'ldan bemalol ko'taraverasizlar. Aytib o'tganimdek, qulay. Olib keling yaqinroqqa. Tokka suqib, bir qator ko'rsatib beramiz. Mana, tokka suqib yoqildi. Yongandan keyin albatta mana on off knopkasi bosiladi. Keyin mana bu timerni ezib, bu yerdan kiritiladi. Ya'ni 30, 1 soat, 30 minut, 1 soat, 1,5 soat, 2 soat shu tarzda ketaveradi. Vaqtlari qo'shib ketiladi. Bunisiga olib turib, uje gradusini qo'shib ketsangiz bo'ladi. 30 gradusdan 90 gradusgacha ko'tariladi. Hozir ana gradusini ko'rsataman. Har birida 5 gradusdan qo'shib ketadi. Ko'rdinglar, eng kattasi 90 gradusgacha chiqadi. Xo'p, bu tarzda o'zi miyasiga sразу уже tirtdatdi, уже сохранить qildi. Shu tarzda уже ishlashni boshlaydi. Mana 14 soat 90 gradusdan bo'ladi. Endi bu narsani men hozir issiqligini sizlarga ta'riflab beralayman. Hozir bu sразу isimaydi, albatta sekin isiydi-yu, lekin ishlash prinsipi shu ko'rinishda bo'ladi.
Endi mana men hozir 10 tezib turib temperatura timerni отдельно kiritgan bo'lsam, ana ko'rsatib turibdi. 14 soat 90 gradusdan aylanib ko'rsatib turadi. Endi mana bu apparatni aytganimdek eshiklari отдельно-отдельныйlarida buni ezib turib temperatura, buni ezgandan keyin tevaga o'tgandan keyin samosabi buni ezib vaqtini kirgizaverasiz. Bunisida pastki qismiga o'tib ketadi. Tevadagi 3 talikni ham xuddi shunaqa. Almashtirib hammasini graduslari, temperaturalari kiritib o'tilaveradi. Endi hozir bizning do'konimizda do'konga hozir sig'mayotganlik sababli biz ko'rsata olmayotgan aytaylik 4 ta eshikli 24 ta listli keyin 9 ta list 9 ta eshikli mana bu ko'rinishdagi kichkinalardan 9 ta eshikli 90 ta patnislilarimiz ham bor. Ulardan ham xudo xolasa kelyapti. To'g'riroq ular sklatimizda turibdi. Do'konga hali olib chiqib ulgurganmiz, sal joylar bo'shatib turib bu yoqqa olib chiqamiz. Narxlarga keladigan bo'lsak, eng kichkinasidan boshlaymiz. Eng kichkinasi hozirgi kunda 12 taligi narxi $270 bo'ladi. Undan keyingilari bu 24 talik yoki 22 talikmi deyman, bitta sanaymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 ta patnisli. Har biri juplashtirilganda 20 ta patnisli bo'ladi. Buni narxi $420. Undan tashqari 30 taligi 30 taligining narxi hozirgi kunda $580 tashkil qiladi. 32 taligi $600 tashkil qiladi. Endi bundan tashqari kattalar aytganimdek bor. Ularning narxlari misol 80 talik bo'ladi. 4 ta eshikli har biri 20 talikdan xuddi shuni 4 taligi bo'ladi. Narxi $1250 chiqadi. Bu ko'rinishdagi 3 talikdan 3 qator 9 ta eshikchalik bo'ladi. Unisining narxi $1350 chiqadi. Ulardan ham bor. Xo'p, mana hozir uje bunini mana ichida qizishni boshlabdi. Endi men hozir bu yerda sizlarga video orqali buni tasvirlab bera olmayman, lekin uje isishni boshladi. Uje issiq uryapti, tapni uryapti. Xo'p, biz uni o'chirib qo'yamiz va albatta haligi boshda aytganimdek mifni tekshirib ko'ramiz. Ya'ni bu patnisga 1 kilo sig'adimi, yo'qmi? Atalatdan biz buni sizlar bilan sinab ko'rish uchun o'zimiz mana 1 kilo o'rik qoqi, ya'ni turshak bilan 1 kilo magiz olib chiqdik. Shuni endi solib ko'ramiz. Haqiqatan ham bitta patnisga 1 kilo sig'adimi, yo'qmi? Shu 1 kilo. Biz shuning uchun ko'pchiligiga patnisini shtugini aytamiz. Sababiki ertaga yolg'on ma'lumot berib qolgan bo'lmaylik, ehtiyot sig'may qolsa deb bilmaganimiz uchun aytolmasdik. Endi hozir mana sizlar bilan birgalikda hozir solib buni 1 kilo sig'ishini sig'masligini anig'ini bilib yolg'on ma'lumot bermaslikka sabab bo'ladi, xudo xolasa. Hozir ko'rdilaring 1 kilo to'liq solmadim. Endi bu yoyilib turishi kerak hammasi, shtobi yaxshi qurishligi uchun. Xo'p, buni okruglit qilib 1 kilo deyshar ekan. To'g'ri, mana hozir yana bu bufelariga solsak. Mana akkuratdan qilib joylayapmiz. Bir kilo sig'ib ketarmikin? Nima deysizlar? Mana shuncha qoldi. 1 kilo sig'armikin? Xo'sh. 1 kilo sig'mas ekan. Mana. Taxminan nima qilib hisoblasak 80 gram qoldi. Shu 900 gram deganimizda ham salkam o'sha 1 kilo okruglit qilib aytilganda 1 kilo sig'adi deyshar ekan. Lekin aslida ko'rib turganlaringiz 900 gram sig'ib turibdi. Endi magizlar bo'lsa, menimcha ko'proq sig'sa kerak, chunki buni dona kichik kam bo'ladi. Ya'ni mayinroq bo'ladi, shuni hisobiga ko'proq ham sig'ib ketadi. O'sha aytib o'tganimizdek, eskidan aytaylik qoqi, olma qoqi, o'rik qoqi, shunaqa narsalarda tabiat, ya'ni tabiiy quyosh nurida quritilgan. Bu narsa biz uchun ko'p vaqt olgan. Aytaylik quyosh chiqadi, chiqmaydi, shuni hisobiga bir haftalab, 10 kunlab, 15 kunlab ham qurishda davom etgan. Undan tashqari bularni biz nimasini ma'lumotini berish esdan chiqib qolibdi, kilovat haqida.
Mana misol uchun buni beringda menga, mana bu ko'rsatib beraman. Mana orqasiga kiritib qo'yilgan 12 ta listligi 1000 watt. Ya'ni 1 kilovat tok tortadi. Bu tomonda turgan 20 taligiga keladigan bo'lsak, mana bu 20 taligi 1,5 kilovat. Mana bunisi 3 kilovat 30 taligi. Bu 32 taligi ham 208 kilovat, ya'ni salkam 3 kilovatga yaqin tok sarf qiladi. Shunga qarab turib bemalol nimalarni chiqarsalaring bo'laveradi, hisoblaringni. Lekin yana aytib o'tish kerak, bu narsa sizlar kiritganlaringdan keyin gradusni belgilangan termo datchigi bor. Ya'ni belgilangan gradus ketgandan keyin o'zi o'chib yana qayta yonadi. Shuni hisobiga birinchi soatida shuncha kilovat, undan keyingi soatlarida 500 watt. Aytaylik, mana 1 kilovat bo'lsa 500 watt yoki 700 wattgacha tok sarf qiladi keyingi soatlarda. Kimga to'liqroq ma'lumotlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqa chiqarasizlar. Yana ham ma'lumot beramiz. Undan tashqari bizda sublimatsion apparat zakaz bo'yicha keladi. Ya'ni quritilgan videomiz o'chib qoldi, telefonni berayotgan joyimda. Ya'ni sublimatsion apparatimiz, bundan keyingi videoda qo'yib o'tib ketamiz. Quritilgan qulpi noy, marojna, shunga o'xshash mahsulotlarni quritib beradi. Shaklini yo'qotmagan holatda chiroyli quritib beradi. Hozir ko'ryapsizlar, quritilgan qulpi noy, marojna, banan, shunga o'xshash kivi, shunga o'xshash mahsulotlar ko'payib ketdi. Ularni quritadigan apparati bularda quritilmaydi. Ular отдельный boshqa apparatda quritiladi. Ular haqida ham ma'lumot qilib video tayyorlaganmiz. Bundan keyingi videoda o'tib ko'rishlaring mumkin.